Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. Mana bugun dushanba, Jomashoy bozori, Mingbuloq tumanida turibmiz. Narx navolarni ko'rsatib o'taman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salomatlar joyidami? Ha, sholg'omlar qanchadan bo'lyapti? Sholg'om Sholg'omlar 5000 bo'lyapti. 5000 a? Ha, turplarchi? Turplar 2,5 kilo bo'lyapti. Ha, uzumlarchi? Uzumlar 10 ming, manalar 15 ming. 15 ming, ha. U uzumlar 15 ming, ha? Ha, bu Narxchi? 12 ming. 12 ming. Karamchi? Karamlar donasi 10 mingdan. Ha, rahmat, salomat bo'ling. Mana navbatdagisiga o'tamiz. Ulgurji bozor sabzi. Sabzilar qancha ekan, sabzilar? Ha? 10 mingga 3 kilodan. Ha. Ikkovi ham bir xilmi? Bir xil. Ha, оптом sotyapsizlarmi piyozni? Piyozlar qanchadan ekan оптом i? Оптом bozor, piyoz. 2000. Mana piyozlar, kartoshkalar, sabzi, sholg'om. Navbatdagilarga o'tamiz. Mana Jomushiy bozorida turibmiz. Jomushiy bozorida mana ikki tomonda kartoshka bozor, piyoz bozor. Kartoshkalar qanchadan bo'lyapti? 6000 so'm hacı. 6000? Оптом mi bu? Ha, hop hop. Ha, qaydan ekan? Mana. Ha? Katagan saraydan. Katag'an saroydan. Ha, telefon nomeringizni aytaverasizmi? 94 94 154 154 92 92 92. 92. Ha, yaxshi, rahmat. Mana olishlaring mumkin. Оптом bozor, piyoz bozor, kartoshka. Ha, demak, kattalari bulari 6000 dan, ha? Bunlar 5000. Ha, Burası 5000. bunisi 5000. Ha, sabzichi? 4 kilo. 4 kilo. 10 bin lira. Qizilichi? Qizili 4 kilo. 10 mingga 4 kilo, ha? Ha, mana egalari hozir telefon nomerini aytishdi. Sizlarniki qanaqa ekan? Arzan. Ha, qanchadan? 6000'den. 6000 dan? Kartoshka 6000, so'zi 10 mingga 3 kilo. 10 mingga 3 kilo. Demak, kartoshka 6000, 10 mingga 3 kilo sabzi. Mana kartoshka, piyozlar. Ha. Ha, Ibrohim Alami. İbrahim Alami Ha, seçkan ha. hacı bu. Ha, mana shu sabzi qanchadan ekan? Sabzi. So'zi 4 kilo 10 mingga. 4 kilo? 4 kilo 10 mingga. Juda arzon qilyapsiz, ha? Qizi, sarig'ichi? Sarig'ini ham beraman. Sarig'i ham shundaqami? Dehqon. E, dehqonmi? Yashang. Yashang. Sizniki, sizniki. O'sha bir xil. Ikkovlaringniki ham bir xil. Ya, yashang, salomat bo'ling. Nima alami deymiz? Ibrohim Alami desangiz chiqadi. Lotin tilida. Narx navosini bilsak bo'ladimi? Ha. Turblar qancha ekan, turblar? Turp sholg'omlar 5000 dan. 5000 dan. Ha, turba, sabzichi Sabzilar 4 kilo 10 ming. 4 kilo 10 ming. Ye, Sariq qizil. bu ham 10 mingga 4 kilo. Ye, juda arzon. Rahmat. Mana egalari. Ha, siznikichi, sizniki? Bizga ham shunaqa narx hacı. Ha? Bir xil narx. Demak, 10 mingga 4 kilodan. 4 kilodan. Nihoyatda arzon sabzilar, mana ko'ryapsizlar. Jomushid juda arzon ekan. 10 mingga 4 kilodan. Nihoyatda arzon. Ha. Bu yerda egalari yo'q o'xshaydi. Mana sabzi, piyozlar. Ha, kartoshkalar qanchadan bo'ldi? 6000. 5,5. 6 mingdan? 5,5 ming bir kilosi, ha? Katta, katta, yaxshi. Yaxshi, salomat bo'ling. Mana egalari. Egalari turibdi. Sabzi, piyozlar, shalg'omlar. Ha, piyozlar qanaqa ekan? Piyozlar 4 kilo. 4 kilo. 10 mingga 4 kilo. Nahotki juda arzon, ha? Qopga 2000 dan beraman. Qopiga 2 mingdan deyishyapti. Mana Jomashiy bozorida turibmiz. Jomashiy shaharchasida. Mana. Ha, piyozlar yaxshi. Ha, piyozlar narxi qanaqa ekan? 4 kilodan hoji buva. Ha? Ha. 4 kilodan. Qopga 7000 beryapti. Ha, qopiga- Qolgani 1800. Ha, ana optim bozor. Sabzi 2,5 Ha. ming. Shalg'am Optim narga kun turgan 1800 so'm. 1800 so'm. Demak, sotuvda kilolab olsa qanchadan? 4 kilo, 4,5 kilo sotiladi. 4 kilo, 4,5 kilo. Sabzichi? Sabzi 4 kilo hoji buva. Sabzi 4 kilo. Shalg'am 5000, turib ham 5000. Ha, shalg'am ham 5000, turib ham 5000 ekan mana ko'rib turganingizdek. Kartoshka ham 5000. Ha, kartoshka ham 5000. O'sha 1800 dan dedingiz ha bu optimda. Ha, ko'proq olsa kami ham. Ha, rahmat, salomat bo'ling. Mana mayda optim bozorlar turiblar qancha bo'lib ketdi ekan? Bitta 2,5 kilo ekan. 2,5 kilo? 10 mingga 2,5 kilo. 10 mingga 2,5 kilo. Sholg'omchi? Qolgan 5000 so'm. 5000 so'm. Piyoz, mayda piyozchi? 5 kilo. Bunisichi? 4 kilo. Ha, sabzichi, sabzi. Sabzi 3 kilo. Ha, yashang, salomat bo'ling. Mana ikki tomonda ham mayda bozorlar bor, kartoshka, piyoz. Ha, sabzilar qancha bo'ldi? 4 kilo qilib beraman. 4 kilo. Ha. Sabzichi? Sabzimi? Aha. Shu 4 kilo qilib beraman. Mana piyozlar, piyozlar. Piyoz ham 4 kilo. Piyozlar 4 kilo. Mana narisiga o'tamiz. Ha. Siznikicha sabzi, piyoz, sabzilar. Sabzi 4 kilo. 4 kilo, sabzi 4 kilo. Ha? Ha, Narisi sarig'i ham, qizili hammi? bir xil 4 kilo. Ha, yashang. Salomat bo'ling. Olib qo'yaveraymi? Yo'q, ha?